Loyihamizda turli soha vakillari, turfa taqdir egalarining hayotiy hikoyalaridan boxabar bo'lib bormoqdasiz. Bugungi qahramonimizning kechmishlari ham sizni befarq qoldirmaydi. Darvoqa, Parizoda Bo'rixo'jayevani ko'pchilik yangi talqindagi Tohir va Zuhra nomli musiqiy filmida ijro etgan roli orqali tanigandi. Parizoda bugun san'atni tark etgan bo'lsa-da, ijoddan uzoqlashib ketmagan. Uning faoliyati, shaxsiy hayoti, sinovli damlar bilan bog'liq kechinmalari haqida ko'rsatuvimiz davomida bilib olasiz. Parizoda Bo'rixo'jayeva 1986-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. U Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya institutini tamomlagan. Suhbatimiz avvalidayoq qahramonimizni samimiy, aqlli va ehtiyotkor ayol ekanini tushundik. Dastlab undan hayotdagi eng katta yutug'i va orzulari haqida so'radik. Eng katta yutug'im, eng katta erishganim bu mening oilam. Chunki men oilamni doim birinchi o'ringa qo'yaman. Eng katta bugungi kunga yutug'im bu mening 3ta farzandim, mening xo'jayinim, chunki bu hayotdagi men o'ylaymanki eng katta yutuq. Chunki Alloh ham hammaga ham berurmaydi. Men doim yoshligimni o'zi 5ta farzandli bo'laman deb orzu qilganman. Har doim xo'jayinim bilan turmush qurganimizdan keyin ham biz 5ta farzandli bo'lamiz deganmiz. Endi hozircha 3ta farzandim bor. Faqatgina Allohdan hammasi xohlasa. 5ta bo'lsa 5ta ham bo'laveradi. Qahramonimizdagi san'atga bo'lgan ishtiyoq albatta otasidan o'tgan rost. Mani otam o'zi show biznesda rejissyorlik qilganlar. Misol uchun mani otam o'sha paytlarda yaratgan konsert dasturlari, rejissyorlik qilgan konsertlari, misol uchun endi chet elda hozir o'sha san'atkorlarni yaxga qo'yish bormi, konkida chiqarish yoki dorlarga, gimnastlarga o'xshab uchirishmi, hammasi o'sha paytda konsert dasturlari otamning g'oyasidan chiqqandek, men o'sha muhitda katta bo'lganman. Men uchun show biznes bu qanaqadir juda ham katta orzu bo'lgan doim. O'shanga doim otamdan men ham qo'shiq aytay, mana shuncha odamga prodyuserlik qilasiz, shuncha odamga g'amxo'rlik qilasiz, menga ham yordam bering deb qo'ymasdim. Lekin bizning oilada yoshligimdan odam qattiq qo'l bo'lganlar, juda ham meni o'zbekcha maktabga berganlar, o'zbek maktabga berganlar. Bo'lmasam biz oilada juda ham ruslashgan bo'lib ketganimiz uchun o'zbek tilini ham bilmasdim. Vaholanki, 1-sinfdan meni o'zbekcha maktabga berib, baribir qiz bola umuman O'zbekistonda tug'ildingmi? O'zbek tilini juda yaxshi bilishing kerak, urf-odatda. Baribir hammasi oiladan boshlanadi, lekin maktab ham juda katta tarbiya beradi deb meni o'zbekcha maktabga berganlar. Bu uchun men juda minnatdorchilik bildiraman otamga, chunki rostdan ham oiladan keyin tarbiya qiladigan bu maktab. Domlalar, o'qituvchilar o'shanga ancha-muncha katta tarbiyani oiladan keyin maktabda olganman. Maktabda olgan ta'limga, olgan tarbiyamga juda ham minnatdorchilik bildiraman. San'atga keladigan bo'lsak, misol uchun taniqli san'atkorlarga havasim kelardi. Chiroyli bo'yoqlar qilib, yuzlarini tirmaklab juda ham chiroyli bo'lib chiqishardi sahnaga. Misol uchun mani ham birinchi chiqishim edi. Menimcha Xalqlar do'stligi saroyi edi, agar adashmayotgan bo'lsam, taniqli Sevara Nazarxon, u paytda Sitora guruhi, Tohir Sodiqov hamma bilan bitta qanaqadir konsert. И бордимде анақа. Есимда йўқ, кимдирга бордим-у, ўша бўянтирадиган. Мани ҳам шуларга ўхшаб бўянтириб қўйинг, чиройли қилиб, ярки қилиб. Шунақа мани бўянтиришдики, энди бундо қарасам зўрманда, чиройлиманда энди. Адам у пайт студияда ишлаётган бўлганлар, есимда бор Севара Назархон билан қанақадир иш қилишётган, нимадир ёзишётган бўлган. Тушдимда, "Вай!" дедилар, "Я нима қўйишди сани?" Бўлмайди. Tez yuvila. Esimda bor o'sha paytda Sevara Nazarxon shap o'tkazdilar-da. Bu narsa bilan san chiroyli bo'lmaysan, san tabiiy chiroyliging bor, nima qilasan bunaqa qilib deb hammasini yuvib tashab, shundoq qanaqadir blesk surdilar. De, go'zalsan, bo'ldi, всё, yunus, yoshlik. Sanda yoshlik bor, nima qilasan? Endi yoshlikda tushunmas ekansan-da. Parizoda yosh paytidan zukko, zehni o'tkir bo'lgani bois ota izidan bormoqchi bo'ldi. U otasiga o'zining sahna bilan bog'liq orzulari haqida tez-tez aytib turardi. Sekin-sekin shu katta bo'lib, pul g'ayib qo'ymasdan
oyimla, adamla qo'ymasdan qo'shiq aytishga qaror qilganmiz. Mayli bitta qo'shiq bo'lsin, mayli bitta bayramda chiqasan, mayli Otabek Madrahimov bilan bitta qo'shiqda yonida o'ynab chiqqandim. Oxirda kichkinagina joy bordi birga qo'shiq aytganimiz. Undan keyin shu birin-ketin keti uzilmadi ozgina. Mani jalb qilavergandi. Endi bir marta o'zi san'atda nonini yeb ko'rgan odam tortib ketadi juda ham o'shanga. Keyin odam bitta duding o'zi. Men senga bitta ruxsat berganman. Mana turmushga katta bo'lganing, turmushga chiqasan, undan keyin uyingdagilar yangi oilaga ruxsat bersa, mayli degandilar. O'sha paytda juda ham yosh bo'lgan qahramonimiz kinoda o'ziga ishonib topshirilgan rolni qanday uddaladi ekan? Hozir shu haqda so'rab ko'ramiz. Odamga qo'ng'iroq qilib, probaga bir kelib ketsin, sizning qizingiz tushadi, biz o'ylashimizcha deb chaqirishgan edi. Birinchi marta umuman men aktyorskiyni bitirmaganman hech qachon. Yoshman, 14 yoshman. 14 yoshga sal to'lmagan edim menimcha. Shu probaga taklif qilishganda, o'sha yerda o'zida bo'ldi, siz tushasiz bizaga, mana shu kuni syomka. Qatgan, nima kino bo'yapti, o'zi nima haqida hech nimani bilmayman. Keldim, syomka boshlandi. Albatta menga katta yordam berishdi, chunki men umuman aktyorskiy hech qanaqa umuman meni bilimim ham yo'q, xabarim ham yo'q. Endi o'tga shu kinoga yoshlik kerak, beg'uborlik kerak edi. Shuni men o'yna bera oldim deb o'ylayman. Albatta hozir ko'rsam ozgina kulgili tuyuladi menga, chunki qanaqadir provalroq joylari ham bor albatta. Lekin o'sha paytda qo'limdan kelguncha albatta yoshlikni, beg'uborlikni o'yna bera oldim deb o'ylayman. Lekin shu kino bittagina edi. Bitta kinoda tushdim. Albatta undan keyin bir nechta takliflar bo'ldi. Uzoq odam qo'y, turmushga beramiz seni, u yog'ini o'zing kelishib olasan uydagilaring bilan dedilar. Chunki men o'zi endi turmushga chiqqanimda Tohir va Zuhraning ikkinchi qismi syomka jarayoni boshlangan edi. Men o'tga taklif qilishgandi. Uyimdagilar yo'q, qo'y, nima qilasan? Endi farzandli endi bo'ldik deb qo'shmagandi. Lekin o'sha Tohir va Zuhra mana 20 yildan oshdi, menimcha. Shu kinoga haligacha men shu hammani esdan chiqib qoladi deb o'ylayman doim, lekin qatga bormasam do'konga kiramanmi, boshqa voy siz Zuhrasiz-ku, vaholanki meni ismimni ham ko'plar bilmaydi. Siz Zuhramni ismingiz deyishadi. Yo'q deb tanishtiraman, albatta bu yoqimli, yoqadi menga. Shu kino shunchalik yaxshi chiqqanki, menimcha o'ylayman o'sha paytdagi eng yaxshi kinolardan bittasi. Men chiqqanim uchun emas, umuman men to'g'risini aytsam, premyerada bilganman qanaqa kinoda chiqqanim. Qanaqa yulduzlar, qanaqa shou biznes yulduzlari, san'atkorlar bilan birga men qanaqa kinoda chiqqanim. O'sha paytda premyeraga qarab olmay kelishyapti. O'sha payt yulduzlari ajoyib insonlar, ustozlar. Keyin premyera ko'rib bo'lganimdan keyin qoyil qolganman. Shunaqa juda ham ajoyib kino bo'lganidan. Sizga uylanmoqchiman, to'xtab turing. Bo'lishi mumkin emas. Nimaga bo'lishi mumkin emas? Shu bemizi Tohirni nimasini yoqtirib qoldingiz? Men hech tushunmadim. Ularni sizlar Tohirmi? Qattaligini bilmaysizmi? Yuribdi, qattadir. Samarqanddan, Buxorodan o'z sevgilisini qidirib. Parizoda samimiy suhbatimiz asnosida bolaligi bilan bog'liq o'ziga xos xotiralari va oiladagi tutumlari haqida ham to'xtaldi. Menchi o'zim aytmanku, juda ham ruslashgan oilada bo'lgan uchimizda baribir o'zbekcha maktabga meni berishgandi. Boshlang'ich sinfda juda ham menga qiyin bo'lgan, chunki baribir har xil narsada juda ham ruslashganmiz, rus tilida ko'p gapirardik, boshqa dunyo qarash sal boshqacharoq. Qiynalganman, hamma ham meni chiqishtirmasdi, to'g'risini aytsam. Keyin sal mashi san'atga ham kirganimga boshqacha qarashardi. Ko'rish olmay deyolmayman, o'zi bu so'zni juda ham yomon ko'raman. Lekin bir boshqacha qanaqadir qabul qilish boshqacha edi. Meni o'zimni xarakterim fe'lim shunaqaki, men hamma bilan yaxshi bo'lishim kerak. Yaxshi do'stona, yaqin bo'lishim kerak deb qiynalardim. Bu narsa meni juda qiynardi. Bilasizmi, san'atchi shunda yonidan o'tdim deb o'ylayman. Nimaga desangiz, ozgina aldab qo'yishdi deb meni olib chiqib ketishdi. Chunki otam aytaman, shu shou biznesda bo'lganlari uchun qiyinchiliklarni ham hammasini biladilar-da, bilardilar, hozir ham biladilar. Shuning uchun qo'y qizim, nima qilasan, noni qattiq, ayol kishi uchun juda qiyin degandilar. Onamni munosabati, onam mayli degandilar, endi otamni gapini ikkita qila olmasdik-da. Shuning uchun bitta qo'shiq, bir nechta, bir ikkita qo'shiq bo'lgan, bitta kino bo'lgan.
mustaqillik, Navruz bayramlari bo'lgan. Shuning uchun nima deydi? Ana bitta chaqnab kim ketib qolganman. Bo'ldi, olib chiqib ketishgan. Maktabni bitirib, diplomatiya universitetiga kirdim. Bir necha yil o'tib o'qigandan keyin uje turmush qurdim. Chunki o'zi shuni bitiraman, keyin turmush quraman degan niyatli bor edi. Chunki o'qish ham qiyin edi o'qda. Keyin 5 yillik o'qish baribir uzoq muddatni oladi. Ham o'qishni, ham oilani baribir eplash qiyinroq, kelinlik qilish kerak deb. Shunaqa niyat bor edi. Endi biz niyat qilamiz, tepadan baribir bizaga qanaqadir bizning taqdirimiz yozilgan bo'ladi, peshonamizga. Shuning uchun hali bitirmasdan shu turmush o'rtog'im bilan biz uchrashdik desak ham bo'ladi. O'zi uzoq qarindoshmiz, lekin unaqa ja ko'p ko'rishib, unaqa juda katta tadbirlarda juda kamdan kam ko'rishgan edik. Lekin bitta tadbirda shu ko'rishib, shu oilamiz ham xohlagan ekan, biz ham keyin tanishib, gaplashib, qanaqadir bir-birimizga mosligimizni tushundik. Chunki bizning oilada unaqa zo'rlash degan narsa yo'q, masalan, mana mana shu odamga turmushga chiqasan, shu ota-ona zo'rlash degan narsa umuman yo'q. O'zingni ko'ylingga kim tushsa, kimla yasha olishingga ko'zing yetsa, shu insonga biz turmushga beramiz. Albatta, otam qanaqadir me'yorda, lekin o'zimizga qo'yib berishgan. Men birinchi farzandman oilada, ukam bor. Sherzod degan ukam bor. Oilada katta farzandligim uchun albatta qanaqadir mas'uliyat katta. Shuning uchun yoshligimdan otam qattiq qo'llaydi, lekin misol uchun qo'rqish qanaqadir narsa yo'q bizda oilada otadan. Hurmat bor. Juda katta yuksak hurmat. Lekin qo'rquv bu menimcha endi kimdir meni hozir yo'q buni to'g'ri deyish mumkin, lekin qo'rquvdan ko'ra hurmat menimcha yaxshiroq oilada. Albatta otani gapini ikkita qilmasdik, boshqa qanaqa gaplari gap edi. Chizgan chizig'lardan chiqmasdik, lekin hurmat katta, bari bizni eshitishardi oilada. Qahramonimiz haqiqatan ham san'atni tark etganmi? Bu unga qiyin kechmadimikan? Qiyin bo'lgan rostsa ham, lekin keyin uje turmushga chiqdim. Umuman boshqa hayot boshlandi, men o'zim uchun boshqa hayotni tanladim. Turmushga chiqdim, farzandli bo'ldim, boshqa qiziqishlar, o'zimni boshqa ishga urvardim. Baribir shu san'at meni doim o'ziga jalb turardi. Turmushga chiqqanimdan keyin birinchi yilda men organizatorlik qildim. Katta to'y marosimlarini, katta tadbirlarni organizatsiyasini qildim. Baribir otadan o'tganda yuqqan. Shuning uchun shu ishlarni qilib yurdim. Menga juda ham yoqardi. Keyin sekin-sekin men 2ta, 3ta farzandli bo'ldim. Albatta vaqt yetmaydi ham oilaga, ham bunaqa orada juda qiyin bo'lar ekan. Fotograflikka qiziqib ketdim kichkina farzandim bilan. O'sha paytda shu 3ta farzandim bilan nima ish qila olarkanman dedim. Chunki baribir ayol kishi uyda qolib ketadi-da, shu uyda qolib ketmaslik uchun parallelni nima qilish mumkin? Shu fotograflikka o'qib oldim 1 yil baribir shu chaqalog'im bilan uyda edim. O'sha paytda menda shunaqa g'oya tug'ildiki, kichkina farzandim tug'ilganda fotograflik chaqaloqlarni aynan endi tug'ilgan, shu 20 kungacha, 1 oygacha bo'lgan chaqaloqlarni rasmga olish. Shu qanaqadir mashhur fotograflarni ishlarini ko'rib, men shu ishni qila olaman. O'zimandichi shunaqa xarakterim shunaqaki, bir narsani ko'raman-da, men shuni qila olarmikanman deb qilmagunimcha qo'ymayman. Hamma ishda ham shunaqa-da, o'shanga buni ham mana shunaqa rasm qila olarmikim, qilaman dedimmi, bordim, o'qidim, juda ko'p izlandim, chet elli fotograflarini, har xil onlayn darslarni oldim, boshqa. O'shanga shu sho'ng'ib ketdim, mani juda ham qiziqtirdi. U ham bir san'at turida, baribir san'atdan uzoqlashmadim. Shu o'rinda haqli bir savol tug'iladi. Parizodaning turmushi qanday kechgan? Har qalay, o'zga xonadon, o'zgacha tutumlarga o'rganish oson emas. Qaydan ham juda ajoyib ayol. Ular o'zini qonunini menga tushuntirish. Nima to'g'ri, yo nima to'g'ri bu oilada? Nima qilsam yengilroq bo'ladi, nima qilsam menga o'zimga to'g'riroq bo'ladi, hammasini o'rgatishgan albatta. Bilasizmi, shu bundan oldin aytib o'tganimdek, kinoga taklif qilishgan. Qiz farzandli bo'lganimda, Navruzi qizim tug'ilganida shu Tohir Zuhra ikkinchi qismiga taklif qilishgan. Voy rosa, telefonlar bo'lgan menga, xo'jayinimga, hammaga. Keyin biz
oyla davrasida shu ko'targanmiz shu gap. Mana shunaqa taklif bo'yapti deb. Qaynanam juda ham ruslashgan bo'lsa-lar ham, endi turmushga chiqdi. Hoz gap so'z qo'yinglar dedilar. Xo'p, bo'ldi. Hech qanaqa gap so'zi yo'q. Yopildi. Men o'zi chiqaman deb ham anaqa yonmaganman. Men uchun shu etvonman tarbiya deb bo'ldi. Turmushga chiqdingmi? Bo'ldi. Ularning qonun qoidalari bo'yicha yashash kerak. Shunaqa tarbiya olganman. Shuning uchun u paytda unaqa xafa bo'lib, boshqa bo'lmagan unaqa narsa. Bo'ldi, boshqa ish bilan shug'ullanib ketganman, o'qishim, keyin undan keyin magistraturaga topshirganman, magistraturani bitirib, shu farzandimni tarbiyasi bilan shug'ullanganman. Men magistraturaga kiraman deganman. U paytda qaynanam aytganlar, qo'y, kirsang ham akademiya olib turgin, nima qilasan, bolangni katta qilib olgin, birinchi farzanding, baribir ona kerak. Endi u yoshlikda u paytda. Ammo yo'q, men o'qiyman, hozir vaqtim bor deb qolishim kerak, ya'ni olamiz boshqa, endi yoshlik. O'shanda qanaqadir nizolar bo'lgan. Lekin baribir kelishib ketganmiz albatta. Oila davrasida yig'ilsak, bir-birimizdan qanaqadir energiya olib, boshqa kunlar shu energiya bilan yashaymiz. Oiladan tashqariga nizolarni olib chiqmaslikka harakat qilaman, chunki doim aytishadi-yu, ertaga er-xotin hammasi yarashib ketadi, kim yomon, ota-ona yomon orada. O'shanda harakat qilardim, hozir qo'rqinchli narsa yo'q, olib chiqmaslikka. Lekin bir marta alamam chiqib nimadir aytib berganman, hozir eslolmayman nimadir deb, qanaqadir nizoni aytib berganimda onam aytganlar. Sani oiling eng yaxshi oilalardan bittasi bolam, ering eng yaxshi er. Bilmayman, bilasanmi? Ani oilada nima bo'yapti deb, yomon, yomon qanaqadir voqealar aytib berardilar deb. Bu oilada bo'ldi, ona tushundim, derdim deb, meniki eng zo'r bo'lib ko'rinardi. Xo'sh, qahramonimizni yana kinoga taklif qilishganmikin? Kinoga taklif qilishdi deb mana, yaqindagina. Serial qo'y dedilar. Serial juda ham ko'p vaqtingni oladi, oiladan uzoqlashib qolasan dedilar. Kinoga o'zi ruxsatmi? Men shunda aytdim. Endi bekitmayman-ku, shunaqa taklif keldimi, xo'jayinim bilan maslahat qilaman. O'zi kinoga mumkinmi desam, jiddiyroq bitta kino bo'lsa, bitta seriyali mayli dedilar. Ha dedim. Endi bilmayman, u paytda kayfiyatlar yaxshi bo'lganmi, boshqami, lekin qaynadamga qildim. Aytib berchi kinoning g'oyasini dedilar. Aytib bersam, yo'q, senga to'g'ri kelmaydi, qo'y dedilar. Shuni o'zi men uchun shunaqa katta yutuq. Men qaynanamga telefon qilib maslahat qilyapman-da, qaynanam yo'q, ay qanaqa kino demayaptilar-da menga. Yo'q, yo'q, bu ssenariy senga to'g'ri kelmaydi, qo'y dedilar. Tushunasizmi, bu katta narsa, bu men uchun shunaqa katta yutuq. Men bir necha yil oldincha qanaqadir shu orzularimni, shu xohishlarimni qatkadir uzoqqa bekitib qo'ygandim-da. 15 kun yorug', 15 kun qorong'i degan so'zni yomon ko'raman va bu narsa noto'g'ri deb o'ylayman. Chunki bizani Alloh taolo baxtli qilib yaratgan. Faqatgina tinmay harakat qilsak, 30 kunimiz yorug' bo'ladi. Men yoshligimdan aytaman, shu biznesda muhitida katta bo'lganim uchun juda ham qo'shiqchi bo'lishni orzu qilardim. Voy, men shunaqa orzu qilardim. U paytda karaoke bo'lmagandi. Ana magnitofonlarni USB shnurlar tiqilib, qanaqadir naushniklarda qo'shiq aytalardi. Qo'y beraverardim, yozib qo'y beraverardim odamlarga. Yaqindagina bitta shunaqa voqea bo'ldiki, biz do'stlarimiz bilan dam olishga toqqa chiqqanimizda karaoke bor edi. Men o'tta qo'shiq aytdim, meni videoyimni xo'jayinim video qilib, qaynana qaynatamga jo'natdi. Ko'rdilar deb, voy, maqtab ketishdi. Men o'zim uyalaman, o'zim eshita olmayman ham. Misol uchun intervyu bergan joylarimni ham eshita olmayman. Xo'jayinimga eshitaman, yaxshi chiqibdimi? Yaxshi. Molodets, men bu ham joyim zo'r. Men bitta salmindo deb aytadilar o'zlarini, fikrlarini. Parizoda ko'rsatuvimiz boshidayoq og'riqlar haqida gapirmayman degandi. Ammo suhbatimiz o'z-o'zidan shu mavzuga borib taqaldi. Bir yil oldin psixologiyaga ikkinchi mutaxassislikka topshirdim. Onam bilan, onam bilan, yuring, o'zi onam ancha yildan beri psixologiyaga juda ham qiziqadi. Men yuring, ona birga dedim. Onam bilan birga student bo'ldik yana boshqatdan. Shu psixologiya menga juda ham katta yordam berdi. O'zi borganimni sababi bolalarim bilan, shu uyimdagilar bilan qanaqadir undan ham yaxshi aloqani o'rnatish. Qiyinchiliklar albatta hammada bo'ladi bu narsa. Bo'lganman-da, taxminan 25 yoshlarimda shu turmushga chiqqan bir necha yildan keyin sog'lig'im bilan shunaqa
muammolar bo'lgan. Bu hayotimni juda qattiq o'zgartirgan. O'sha paytda doktorlar yo'q, siz tuzalib ketmaysiz. Bu narsa tuzalmaydigan kasal deyishgan edi. Bu muammoni nafaqat men uchun berilganda tepadan. Butun oilam uchun berilgan chunki kim qanaqaligini menga qanaqa munosabatini hammasini ko'rsatish uchun berilgan. Chunki xo'jayinimmi, oilammi, albatta bundan oldim bilaman qanaqa menga munosabatlar. Lekin bu payt ichida hammani yuzi ochildi. Kim qanaqaligi, meni qanaqangi yaxshi ko'rib, qanaqangi e'zozlashib bilindi. Meni otamni bitta to'g'ri gaplari bordi. Anaqa sinovam odamni kuchiga qarab beriladi. Kuchli odamga kuchli sinov beriladi. Kuch kamroq insonga yengilroq. Shuning uchun Xudoga shukr deyman. U paytda o'smarisi qo'rqoq odamman, to'g'risini aytsam. Balandlikdan qo'rqaman, tezlikdan qo'rqaman, rostda qo'rqoq odammandek. Lekin o'sha paytda shunaqangi ichimdan qanaqadir dev kuch topganmandek, men tuzalib ketaman. Hammasi shunaqa yaxshi bo'ladi. Xayolimda qizimni to'yi hali farzandli bo'lishlarim hammasi ko'zim oldimda turardi. Men bu narsadan nima deydi? Xo'jayinim bilan birga o'tganmiz. Eslasam, o'zimga yosh keladi askina. Yonimdagi yaqinlarimga, xo'jayinimga, misol uchun hammaga juda katta minnatdorchilik bildiraman chunki bu narsani yengib o'tishda bitta o'zimni kuchim emas. Hammani kuchi ketdi. O'sha paytdagi orzuim bitta edi. Men yana farzandli bo'lish chunki men 5ta farzandni orzu qilganman-da. O'sha paytda bitta shunaqa orzuim bo'lgan. Xudoga shukr, mana orzularimga erishib, yetib ko'proq bilan erishib turibman. Xudoga shukr. Ko'z tegmasin. Allohimga shukr, shunchalik yengib o'tishga yordam uchun. Katta farzandim 13 yosh. Katta o'g'lim 6 yosh, yaqinda mana bu yil 6 yoshdan sal o'tgan, maktabga boradi. Kichkina o'g'lim 5 yosh. Hozirgi kunda albatta baxtliman, Xudoga shukr. Hamma narsa farzandlarim yonimda, oilam butun doim olg'a qanaqadir bilasizmi? Kichkina orzu, yoshligingizdan, mana shunda kichkina orzuingiz bo'lsa ham, hozir 35 yosh bo'lsam ham shunga erishishga harakat qilaman.